Assalomu alaykum, Xuloviddinuz YouTube kanalini kuzatuvchilar va ot sevar ishqibozlari akalarimiz, do'stlarimiz. Mana bugun xudo xolosa 6-iyun haftaning dushanba kuni va yana Shirot bozoriga tashrif buyurdik. Bugun nasib bo'lsa sizlarga yaxshi kattakon zo'r biyalarimiz tushibdi. Hozir narx-navosi bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Bu biyalar narxi qancha bo'lyapti? 5.5 ming ya. Bu tuqqani necha tuqushi bu? Birinchisi ha? Birinchi tuqushi. Bu nargischi. Bu olib chiqmagan. Ikkinchisi ha? Bolasi yo'q hozir. Bolasi yo'q. Shu kelishtirib narxlarini beradi. Yoshi necha yosh ular? Bunisi 3 yoshar ekan, mana bu tuqqani. Narginisi 5 yosh. Agar yaxshi biya qidirib yurganlar bo'lsa, mana shu biyalarni sizlarga tavsiya qilib qolamiz hozir. Telefon raqamlarini ham olib beramiz akalarimizni. 97lik 701 17 99. 701 17 91. Ha, 99. Ismingiz? Akmal. Akmal akaga telefon qilib mana shu biyalarni narx navolarini so'rab qiziqib so'raysizlar yoki dastavka xizmatlari ham bor ekan, yetkazib berar ekan. Ma'qul bo'lsa telefon qilib o'rasizlar. Mana do'stlar, yana yaxshi kattakon biyalarimiz tushibdi mana. Bular narxi har bittasi 6.000-7.000 dollardan narxlanyapti ekan. Qolgan mana bulari 4.000 dollargacha narxlanyapti mana. Agar olamiz deyotganlar bo'lsa, ma'qul bo'lsa telefonlashib ko'raverasiz. Bular narx qanchadan deyapsiz sizlar endi? Shu podryad o'zingiz kel hammasi. Sotayotganlaringiz 2.5 ming. 2.5 ming. 7.000. 7.000. Mana bunga 6.000 so'rayapman. 6.000. Bu qizilgachi? Qaysi? Bu qizil. Bunga 6.000 so'rayapman. 6.000. Mana bunga 10.000 so'rayapman. 10.000. 10.000 so'rayapsiz. 1.5 yoshlardan ha bular. Telefon raqamingiz, telefon nomeringizni aytib yuboring. 94-lik 600 639 10 91. Ismingiz? Mansur akaga telefon qilib mana so'raysizlar. Yaxshi zo'r biyalarimiz ekan mana. Ko'rinishlari juda baquvvat mana. Sizlar bo'lib ma'qul bo'lsa olib ketaverasiz mana narxlar. Mana buni 10 ming dedi. 6 ming. 6.5 ming. 6.5 ming. Ona bola, mana bu ona bola ekan 7 ming deyapti. Qolgani mana 3 ming, 3.5 ming narxlanyapti mana. So'rab ketaverasizlar akalar qolganiga. O'sha nomerlar. Hammas. Mana do'stlar, yana yaxshi kattakon chopaydigan otlarimiz ulog'i hozircha yo'q, lekin nimaga uloqqa kirgan. Yosh necha yosh? 5 yosh. 5 yosh, ha? Qanchaga narxlayapsizlar? 25. 25 million. 25 million so'mga narxlanyapti. Mana ko'rinishlari sizlar bo'lib yaxshi zo'r. Agar olamiz deyotganlar bo'lsa, telefon raqamini olib beramiz akalarimizni. Nomeringiz nechi? 97-lik. 718. 18-33. Ismlaringiz? Fazliddin. Kim? Fazliddin. Fazliddin akamizga telefon qilib so'raysizlar mana. Shu kattakon otlarni ham chopaydiganlarni ham ko'rsatib o'tyapmiz. Agar ma'qul bo'lsa, laqabi? Bo'tira. Bo'tira. Laqabi Bo'tira ekan mana. Ko'rinishlari, tuzilishi ma'qul bo'lsa, o'sha nomerlarga telefon qilib so'raysizlar mana. Mana do'stlar, yana yaxshi to'ylarimiz bor ekan, mana biyalarimiz bor. Bularni ham hozir narxini bilib o'tamiz. Hozir mana yem hashagini berib qo'yib, baylab qo'yibdi mana. Nechta erkagi bor bu yerda? Bittasi bor. Bu narx qancha bo'lyapti, aka? 12 million so'm so'rayapsizlar. Yoshi necha yoshar buni? 8 yoshar. 8 yosharlik ekan. Mana ko'rsatib, chiroyli qilib o'tib ketyapti sizlarga. Agar ma'qul bo'lsa, telefon nomerlarni olib beramiz. O, narginisichi, u qancha bo'lyapti u narxi? 8 million, ha? Bu biyalaringizchi? 7 million so'mdan so'raysizlar mana. 7 million so'mdan deyilyapti. Hozir telefon raqamlarini olib beramiz sizlarga. Xudo xohlasa telefon raqamlarini olib, telefon qilib so'rayverasizlar qolganiga. 99-lik. Obuna bo'ldimmi? 99-lik. 871. 0085. Ismingiz? Kim? Qahramon. Qahramon akaga telefon qilib so'raysizlar mana. Yaxshi
otları bor mana, kelishtirib beradi. Aql bo'lsa so'rab ketaverasizlar keyin. Mana yana oppoq otlarimiz ham tushgan, oq ranglilari. Narxiga kelsak, buni 30 million so'mga narxlanyapti. Yoshi 6 yosh ekan. Ulog'i yo'q, lekin chopadi. Ulog'i garantiya yo'q akalarimizga. Shu boyagi nomerlarga telefon qilib so'raysiz mana. Ko'rinishlari otimizni. Agar ma'qul bo'lsa, telefonlarni so'rab ko'rasizlar. Sizlar bo'lib hammasi. Mana yana yaxshi otlarimiz ko'rinishlari. Qancha so'rayapsizlar bu otga? Assalomu alaykum. 40 million so'm so'rayapti degan. Yosh necha yoshar buni? 3 yoshar. Ulog'i yo'q. Telefon raqamlarini ham hozir olib beramiz. Telefon qilib so'raysizlar. Mana joyiga boylayapti akalarimiz. 40 million so'm dedingiz-a boya? 40 million so'm dedingiz-a narxini? Mana. Bozorda qancha qilyapti olibsiz? 90 lik 46 346 75 77. Raqamlarga telefon qilib akalarimizdan so'raysizlar mana. Ko'rinishlari chiroyligini otimiz. Ma'qul bo'lsa so'rab ko'rasizlar. Qulaldingiz YouTube kanalda oldik desalaringiz bizlari biladi. Mana akalarimiz ko'rishyapti. Otni tekshirib. 40 million so'mga narxlanyapti bu. Mana yana toylar kelyapti. Qirg'iziston toylari. Bozorimizda bozorimiz chaqqon bugun. Nihoyatda otlar ko'p tushyapti. Ana bu yerda akalarimiz sochlarini kuzab, dumlarini kuzab chiroyli qo'yyapti. Assalomu alaykum, qormang. Bozor chaqqon mana, yaxshi otlar tushibdi, katta-katta otlarimiz mana. Bu narxi 30 million so'mga narxlanyapti ekan. Yoshi 5 yoshar. Telefon raqamlari yo'q. Egasi bera olmayman dedi, lekin mayli bozorga kelsa sotamiz mayli dedi. Kelsin ko'rsin deyapti. Mana otni erkak kelibdi. Juda baland ot. Bo'yi ham shu 2 metrlar bor. Mana. Juda katta ot ekan. Mana. Katta otlar kelgan, mana ko'ryapti mana. Akalarimiz. Arlovsk bo'lsa kerak buni zot. Qancha dedi? 5000 mi? 5000 dollar debdi mana. Egalari. Yoshi ham 6 yosh ekan. Juda chiroyli. Mana tuyoqlari. Mana yana shunga o'xshagan yaxshi kattaroq otlarimiz. Buni ham narxi 5000 dollarga narxlanyapti ekan. Rangi mana top-toza. Qizil qora aralash. Oluvchilar bo'lsa so'rab ko'rasiz. Mana yana erkak keldi otdi. Ikkinchisi. Buni ham narxi shunday ekan. Buni ham 5000 dollarga narxlanyapti. Bu bunisi biya ekan. Men katta nimasimi desam, biyalari ekan. Mana hozir turib. Ma'qul bo'lsa olasiz so'rab. Mana yana bitta biyasi. Juda katta biya keldi. 5000 dollarga narxlanyapti. Oluvchilar bo'lsa so'rarasiz. Telefon raqamlari 94lik 349 05 56 raqamlarga telefon qilasiz mana. Juda katta baqot otlarimiz.